Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib boruvchi aka ukalar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Akalar, bugun hafta kuniga yakshanba, 30 mart. Hayit ayyomlaring muborak bo'lsin degan holda biz video syomkalarimizni Namangan rayon, Tepaqo'rg'on qishloq, o'sha optimchi arzonchilar yig'ilgan Tepaqo'rg'on qishlog'idan, kimnikidan desalar, mana Farruxbek ukamizni xonadonidan. Assalomu alaykum, obunachilar. Assalomu alaykum, Nizomjon aka. Hammalaringni hayit ayyomlaring bilan tabriklayman. Farruxbek ukamizga 2-3 kun oldin chiqargan 40 ta, 45 ta qo'zilarni sotib, yangi partiya qo'zi qo'chqorlar kelibdi. Yana ham yaxshilari, yana ham arzonroq narxda kelibdi. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Inshaalloh bugun o'ta arzon qilib beraman qo'ylarni deb va'da berdilar videodan oldin. Va'daga muvofiq hozir bir qator narxlarni tanishtirib o'tamiz. Bugunga necha partiya? Bugunga 4 partiya bor. 4 partiya qo'zi qo'chqor, hammasi Qo'zi qo'zi qo'chqor, qo'chqor. Yangi. Ha, Yangi qo'zi qo'chqor. Yangi qo'zi qo'chqorlar hammasi. Yangi mana shunaqa barra qo'zi qo'chqor. Soatiga o'zgaradigan qo'zi qo'chqor. Urg'ochisi ham bormi? Urg'ochisidan so'ragan akalarimiz ham Urg'ochi, bo'lyapti. qo'chqor aralash shunday. Urg'ochi qo'chqor aralash. Urg'ochilari ham qiziqqan akalarimiz uchun bor ekan. Videoni oxirigacha ko'rasizlar. Videoni oxirigacha Videolarimiz ko'rishsin. yoqayotgan bo'lsa, bittadan laykni bosib, qo'llab-quvvatlab, kanalga obuna bo'lib qo'ysalar, mana shunaqa оптом joyidan, arzon joyidan doimiy ravishda qo'y chiqarib turamiz. Shunda kanalga obuna bo'lsangiz, birinchilardan yetib boradi videolarim sizga. Bo'lmasa, Farruxbek, birinchi partiyamizga soni nechta, uka? Soni 17 bosh. Nizomjon aka. Videoda oldin Laykni bosib, kommentariyaga otangga rahmat deb turishadi. 1 million 600 mingdan ham qo'zi chiqarib beraman. 1 million 600 mingdan 1 million 600 mingdan ham qo'zi chiqarib beraman. Videoni oxirigacha ko'rishsin. Qo'zilar hammasi narxi qulay bo'ladi bugun, Xudo xohlasa. Inshaalloh va'da berganday, shu o'tgan safargidan ham O'tgan arzonroq. safargilarni O'tgan hammasini sotdim. Undan ham arzon qilib beraman, Xudo Undan ham xohlasa. arzon qilib beriladi. Suyaklik, suyaklik 4 oy, 5 oylik atrofida bormi bular? 4 oy 5 oylik, ha. 4 oy, 5 oylik mana shunaqa hisori qo'ylar, yungi nolga olingan, rosa boqadigan variantidan. Niyat qilib boqsangiz, inshaalloh zo'r effekt beradi. Dumbalari ham chiroyli, unaqa bachkana dumba emas, mana hammasini dumbasi tikka-tikka, quloqlari ham uzun-uzun olgan. Bundaqalar zotga boqib olishsa ham bo'laveradi, Nizomjon aka. Yelka, hamma yo'qlari joyida ekan. Alloh. Qo'chqorni ham. O'ta sifati zo'r. Sifati, hammasini ham sifati yaxshi. Qulog'ini qarang, mana mana busi ham вообще dahshat qo'chqor. O'ta go'zal. Ketdi, u qulog'i ham bir qarch bor. Bir qarch, bir qarch kelar quloqlari ham. Inshaalloh buni ming maqtag'animizdan, Farruxbek, obunachilarimizda gap, obunachilarimiz arzon bo'lsa olishadi. Biz obunachilarimiz aktiv obunachilardan. Xudo xohlasa bitta obunachimizni qo'yib turibdi ekan bu yerda. Soni nechta dedik? Son 17 dona. 17 dona. Hammasi qo'chqormi? Xo'p, 13 ta qo'chqor, 4 dona sovlig'i bor. Sovlig'idan ham so'rashyapti ko'pincha. Sovlig'idan ham qo'shib olib keldik. Sog'lig'idan ham qo'shib olib keldik. Mana sog'lig'i qiziqadigan akalarim uchun, qo'y qilib olaman degan akalarim uchun. Sog'liqlari ham bor ekan. Xo'p, narxi endi. Narxi 3 million, 3 million 100 demaymiz, Nizomjon aka. Qisqa qisqa qilaveramiz. 2 million 900 dan berishaveradi. 2 million 900 mingdan bir joyga olsa, sog'lig'i yo'q qo'chqor. Bir joyga. O'tib ham beraman, endi aytganim bo'lmaydi. Ha, o'tib berasiz, o'tib bermasangiz bo'lmaydi ham. Siz Biz obunachilar obunachilarimiz xafa xafa bo'lib qoladi, aytilgan narxga olishmaydi. Albatta o'tib beriladi. Xo'p. Mana bu ham urg'ochi ekan. Dumbani ochiqligini qarang. O'ta go'zal. Bo'ylarini ham aytib o'tib ketinglar, bo'ylarini ham bilib qolaylik deyotganlarga bo'ylari necha, bir 70 bormi? Bo'ylari 70 ga boradi, 65 plyusga olishaveradi. 65 plus 70 atrofidagi. Endi hozir bu quyoshga teskari bo'lib qolyapti. Точный sifat ko'rinmayapti, lekin sifatlar xotirjam bo'linglar, вообще zo'r qo'chqorlar. Kallavoshlari hammasi Quloqlari ham o'ta ko'pi go'zal. Ko'pi butun ekan, quloqni qaranglar, shalpan quloq degandan ekan. Mashalloh. Narxi 2 million 900 mingdan bir joyga kami bor. Kami bor. Qancha kamini gaplashaylik endi? 50 50 mingda o'tib beraman. 50 50 mingdan kami bor. Bo'lar. 2 Ha, million yana o'tib beradigan joy, 850. dangal dangal o'tib beradigan Oldi joy. 2 million 800 mingdan berishaveradi, hammasini olishsa. 28 dan bir joyga olishsa. Bir joyga olishsa. Plyus minusi bor. Bitta ikkita olaman degan odam ham telefon qilishaversin, xotirjam ishlarini bitirib Bitta beraman. ikkita, bitta Ha. ikkita vodiy bo'ylab Dastlabki- dastlabki tekin ha, ya. Dastlabkasi tekin. Toshkentgachami bitta ikkita? Toshkentgacha tekin dastlabki. Bitta ikkita olaman deganga Toshkentgacha tekin. Hammasini olaman deyishsa, Samarqandgacha dastlabki qilib beraman. Hammasini olma qo'ylar, hammasi shalpan quloq ekan. Quloqlarga e'tibor beringlar. Mana hammasini shalpan quloq. Zo'r qo'y bo'ladi. Xudo xohlasa qo'ylar yaxshi qo'chqorlar ekan. Tavsiya qilamiz. Xo'p, endi buni 2 million 800 mingdan telefon qilishadi, xayrini ham qilib berasan aka. Ha, hammasini olishsa xayriga. Mana bu ham urg'ochi ekan, ha, mana. Urg'och. Mana shu ham urg'ochi ekan, umbasi ham ochiq ekan urg'ochilarini. Urg'ochilarni o'zini olaman deganlarga nima bo'ladi narxi? Urg'ochilarni o'zini olaman desa 100 mingdan kam berishaveradi. 2 million 7 million 700 dan. Yana o'tib beradigan joyi bor. O'tib ham Telefon beraman. qilishadi, xayriga o'zniki o'zlaring kelishasizlar, yo'lda qilib, chiroyli qilib obunachilarimizni xursand qilgan holda ishni bitirginda Xudo xohlasa yana so'rashsin bizdan. Hamma obunachilarni ishini bitirib beraman. Ash Farruxbekdan yana chiqaring, yana ko'raylik Farrux so'zlarini deb so'rashsin. Kanalda mana ancha tanilib qoldim. Shu ukamizdan yana bo'lsin yo'lida beryapti deb xursand bo'lib olishsin obunachilarimiz. Xo'p, 2 million 700 dan urg'ochilarni yo'li bor, qo'chqorlarni 2 million 800 dan osmon o'tib beradigan joyi bor. Hammasini olishsa xayriga Dastlab o'tib hammasi optim olsa dastlabki Samarqandgacha tekin. Samarqandgacha bepul. Akalar mana 2 million 800 mingdan yana telefon qilasizlar, ekran betiga nomerlar qo'yib qo'yamiz. Inshaalloh chiroyli narxlarda qilib beradi. Dastavkalarni uyingizga yetkazib, kerak bo'lsa ukol dori vaksinalarini ham qilib beradi aytsalar. Ukol dori bir marta bo'lgan, yana ko'ngil xoli bo'lmasligi uchun aytsangiz yana ukol dorini vaksinalarni bemalol qilib beradi. Bonus va ukol dori. Ukol dorilarni qilib beraman hammasini. Bonus. Ha, bonus. Bonus sifatida mana ukol dorilar, vaksinalar bepul qilib beriladi, uyingizga yetib boradi. Xo'p, bu birinchi partiya qo'chqor qo'zi qo'chqorlarimizni endi bularni qamab ikkinchi partiyalarni ko'rsatamiz. Bizni kuzatishda davom eting. Like bosib obuna bo'lib, mana shunaqa hisori qo'ya olaman, urg'ochidan olaman, qo'chqoridan olaman degan tanish bilishlarga videoni jo'natib qo'yish esdan chiqmasin. Ketdi endi ikkinchi partiyalar. Akalar endi ikkinchi partiyasiga mana simjullaridan qiziqadiganlar. Yana ham yoshroq, yana ham puli arzonroq, yana ham sifatliroq mana. Hammasini qulog'i mo'ljalda butun ekan ha. Ha, qulog'i butun. Shu hozirgilar sherigi, shalqam quloqlar. Ha, sal ozgina kichikroqlari. Ozgina kichikroq. Simjullari. Simjullari. Ikkita kashdan qolgani qora simjuni ekan. Soni Soni 7 dona. 7 dona. Hammasi qo'chqormi? Hammasi qo'chqor. 7tasi ham hammasi qo'chqor. 7 dan biri Xizr. Bosaveradigan joyi mana akalar. Sekin mehr bersangiz inshaalloh shu zo'r bo'ladi, Xudo xohlasa. Bu qo'chqorlar bir qo'chqor bo'lsa, mana bu o'ta boshqacha qo'chqor bo'ladi. Mana shu. Inshaalloh. Ana manasi yo'q ekan. Hammasi ham yaxshi inshaalloh. Hop, yosh oyligi bo'ladi. Yosh oyligi 4 oylik. 4 oylik. 4 oylik. 4 oylik bag'da qo'zi qo'chqorlar. Hop. Bo'ylari 65. Ha. Shunaqa ekan, ha, 70 chiqmaydi. Yo, 65. bormasa kerak. Bo'ylari 65, 4 oylik qo'zi qo'chqorlar narxi Narxi 2 million 400 mingdan berishaveradi. 2 million 400 mingdan. Kamichi endi buni 2 million 400 dan qancha Beramiz, o'tamiz? o'tib beramiz. Qancha o'tamiz? O'tadiganingda aytgin. 50 mingga o'tib beramiz, Nizomjon aka. 50 2 million 350 dan. Va endi 50 ming Qo'chqor, senga yarashmaydi-yu. Klient ushlab olishdi. Bo'ldi, 2 million 300 dan 2 berishaveradi. million 7 300 tani mingdan olishsa. 7 tani olishsa bir joyga. Dastavka qaygacha? Dastavkasi Toshkentgacha bесплатный. Dastavka Toshkentgacha bесплатный. Hop. Bitta, ikkita olaman degan aka ukalarimizga ham sotilaveradi. Sotilaveradi. Ikkita uchta tanlab olaman deyilsa 2 million 400 mingdan tanlab olishadi. Ikkita, uchta tanlab olsa 2 million 400 mingdan, optimga 2 million 300 mingdan xayri bor. Telefon Ha, qilasizlar, telefon o'tib beradi. qilishadi, O't hammasini beradi. olishsa. Xudo xohlasa chiroyli qo'chqorlar mana. Arzonidan qidirib yurgan akalarimiz bormi mana? 2 million 400 mingdan. Qo'chqor ekan hammasi. Qulog'i hammasiniki butun bir qo'ra bir yurgan shalpon quloqlaridan. Hop. Dastlabki Toshkentgacha bitta ikkita olsa vodiy bo'ylab ham bor a. Ha, bor, vodiy 2 million 300 mingdan optimiga xayrini qilib beriladi. Tanlab olish 2 million 400 mingdan. Sразу aloqa chiqaverasizlar. Bu ikkinchi partiya qo'zi qo'chqorlarimiz. Endi bularni ham qamab, uchinchi partiyani ko'rsatamiz. Videoni oxirigacha ko'rishingizni tavsiya qilaman. 1 million 600 mingdan ham qo'zi qo'chqor urg'ochi mana shunaqa yoshlaridan chiqadi. Arzonni olaman degan akalarimiz. Akalar endi uchinchi partiyasiga mana 2 dona mashalloh degandan ekan. O'ta go'zallardan ekan. Nimani razrezlariga qarang, bular qo'chqormi, sog'liqmi? Sog'liq. Sog'liq ekan, ikkovi ham. Bitta Hisori, bitta qirg'iz Edilboy qo'yini boqaman degan aka Bitta ukalarga. Hisori, mana kashtan Toza Hisori. kashtan. Buni yungini olsangiz O'ta toza chiqadi. O'zi yungini to'kishni boshlabdi, Ha, Hisori. yungini to'kishni boshladi. Hisor yungini to'kishni boshlabdi. Agar yungini olib qo'ysang o'ta yaltillab chiqadi, mashalloh buni. Iti ham yaxshi ekan jonivorlar. Ha, Bular qisirmi, bo'g'ozmi? Ular 50-50 olishaveradi. 50-50 gumon. Ha, gumon. Bo'ldi. Qo'chqorlari bo'lsa bo'g'oz qilib olaman deb qo'yishsa Qo'y bo'laveradi. qilib olaman degan aka ukalarga addushi tavsiyam, ikkovini bitta bosin, rahmatini menga aytasiz. Dangal rahmatini menga aytasiz mana shu ikkovini. Ana mana qo'ymas ekan. Bo'ylari 80 ha? Ha, ular 80. Bo'ylari 80. Plus minus deb qo'yaveramiz. Endi bu taxminan, endi 80 dan kam chiqmasa kerak. Ha, oyoqlarini baquvvatligi, mana Edilboyda qarang, hisorini uzunligi, hamma yog'i joyida. Qo'y qilib olaman, ishqibozchilikqa boqaman degan aka Quloqlari ham ukalarga butun. Quloqlari ham butun ekan, tavsiya qilaman. Meni shaxsan meni tavsiyam olinglar mana shu qo'yni, baraka topasizlar. Narxini ayt endi buni. O'ta qulay qilib ayt narxini. Narxi 4,5, 400 dollar yo'q, 4 milliondan 8 million berishaveradi. 4 dan 8 dastlabki. Dastlabkisi Samarqandgacha. Qancha kami bor buni 4 dan 8 ga? O'tib beradigan joyingda ayt. O'tib beraman. Hech kim bab bo'lar emas. Bo'ldi. 50 mingga 100 ming emas, 100 mingga 200 ming o'tib beraman. 100 mingdan 200 ming Ha. bitta o'tganda. 7 million 800 ga ketaveradi ikkovi. 7,5 ga ketaversin, 7,5 ga. Yo'q, 7,5 gacha kam bo'ladi ammo. Mayli, bo'lmasa qara. Telefon qilishadi, yana chiroyli qilib o'zing o'tib berasan. Vodiy, Dastlabkasi Vodiy Toshkentdan bo'lishsa 7 million 800 ga yana o'tib ham beraman. Ha, 7 million 800 ga dastlabki tekin Vodiy Toshkentgacha. Ha. Ha, Samarqand, Samarqand. Buxoroliklar telefon qilishsa, dastlabki kelishilgan holda. dastlabkisi kelishilgan holda. Bo'ldi, barakasini bersin. Mana shu qo'ylar ham zo'r yoqdi, mana shu udor qo'ylar ekan. Endi buni qamab oxirgi partiya, 4-chi Oxirgi partiyalarni partiya. ko'rsatamiz. Old tomonidan ham tushlarni ham bitta ko'rsatib qo'yay akalar. Akalar, endi mana oxirgi partiyasiga bu son nechta? 7 dona. Hop, mana 7 ta. Faqat 7 ta chiqyapti o'zi bugun. 7 dona. Qo'yda go'zallik ekan. Ola deysizmi, qora deysizmi, ko'k deysizmi? Rang baranglariga qiziqadigan. Hamma Sariq, rangidan qora, ko'k, ola, buloq, qora, kashtan, hamma rangdan bor ekan. Rang barangdan tashlab qo'yib boqaman degan akalarimiz uchun tavsiya qilinadi. Narxi ham arzon. Nechi puldan endi buning narxi? Videoni boshida aytdim. Gap so'z yo'q, mana 1 million 600 mingdan 7 ta hanoq odamga ketaveradi. 1 million 600 mingdan 7 ta hanoq. Buni nechta urg'ochimi? Ikkita qo'chqori ham bor. Ikkita qo'chqor, 5 ta sovliq. Ichida eng kichinasi qo'chqor emas, eng kattasi qo'chqor. Eng kattasi qo'chqor ekan. Qulog'ini qarang, jonivor. O'ta uzun. Tarbiyalash, kichik qarovsiz qolib ketgan ekan, tarbiyaladi Bitta bola- qo'ylar ekan. Qashqasi qo'chqor. Qashqa qo'chqor, qo'chqor qashqasi zo'r ekan. Kichik tarbiyalab olsangiz zo'r bo'ladi inshaalloh. Ozgina kepak berib, Sraz bilishga kerak. Sizcha tarbiya kerak. Qarovsiz qolib ketgan qo'ylar ekan bu faqat. O'sishga endi o'sadi bular. O'sishga zakonni o'sib ketadi. Xo'p, 1 million 600 dan demagi mumkin, buni telefon qilishadi. Dangal hamma ham olaman deganga chiroyli qilib xayrini qilib bergin. bo'ldi. Vodiy bo'ylab telefon qilib oldim uka deyishsa, xayriga o'tib beraman. Vodiy bo'ylab dastlabki mutlaqo tekin. Bu so'nggi Dastlabkisi bor. oxir partiyasi bu. Ha, bu oxirgi partiya. Toshkentgacha ham dastlabki tekin deb beraveraylik. Toshkent akalar ham Toshkentgacha ham sapov qilib beraveramiz. Toshkentgacha mana dastlabkisi tekin. Telefon qilasizlar, yana chiroyli qilib o'tib beradi. 5 ta urg'ochi, 2 ta qo'chqor. Xo'p, bu oxirgi partiya qo'zi qo'chqorlarimizni endi bo'g'oz ona bolalari bor ekan. Shu turgan joyda bitta-bitta ko'rsatib o'tib ketamiz. Sizlar like bosib turaverasizlar akalar. Akalar mana endi ona bolasi, u bolalar qo'chqormi so'liqmi? Bittasiniki qo'chqor, bittasiniki sovuq. Bittahani qo'chqor, bittahani so'liq. Suyagi o'ta katta ekan, boqaman deganlarga sivoy. Bo'g'ozi ham bor, bolalig'i ham bor, qisiri ham bor. Shu ekranni bu yerdan nomerlarga aloqa chiqib, narxini kelishaverasizlar. Narxi nechi puldan bo'ladi? Narxi optim olishsa 4 millionda o'tib beramiz. Onasi ham, bolasi ham, Onasi ham, bolasi ham. ketaveradi. Soni 10 ta. 4 milliondan, soni 10 ta. Aloqa chiqaverasizlar. Endi mana bu yerda yana bor ekan. Mana bu. Qisir so'raganlar. Qisir so'raganlar. 6 donami bu qisir? 6 dona. 6 dona. Bulari nechi puldan? 3,5 dan berishaveradi. 3,5 dan kami bor. Telefon Ha, qilishib beramiz. savdolashib olasizlar bularni. Bemalol aloqa chiqaverasizlar. Na qo'y kerak, qisir olaman degan tanish bilishlarga, aka ukalarga, Telegram gruppalarga videoni jo'natib qo'yish esdan chiqmasin. Bu so'nggi partiya qo'zi qo'chqor sog'liq urg'ochi ona bolalarimiz edi. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, layk bosib, qo'shni og'aynilarga mana shunaqa yaxshi-yaxshi qo'ylar tavsiya qilish esdan chiqib qolmasin. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.